Assalomu alaykum. So'nggi pushaymon ko'rsatuvining navbatdagi soni e'tiboringiz markazda. Ijtimoiy tarmoqlar orqali ko'rsatuvimiz haqida ko'plab ijobiy, qisman bo'lsa-da salbiy fikrlar keldi. Bizning maqsadimiz jinoyat ko'chasiga kirganlarni ommaga ko'rsatib, ularni kamsitish emas. Aksincha, insonlarni, ota-onalarni hushyorlikka chorlash. Qisqa qilib aytganda, profilaktika. Mahkumlar esa o'z roziligi bilan bizga intervyu berishgan. Navbatdagi qahramonimiz esa avtomobil olib qochgani uchun bugun panjara ortida o'tiribdi. Men mahkum Xudoyqulov Akbar Bazarbayevich. 1989 yil, 18-iyulda Jizzax viloyati, Zomin tumanida tug'ilganman. Nimaga bu yerdasiz? Men jinoyat qilganman. Nima jinoyat? Avtomobil o'g'irlab qo'yganmiz, deyin. Necha marta? 2 marta. Ichki oqibatda bo'lganda. Yoshlik qilganmiz, shoxlik qilganmiz. Ishkilning oqibatida. Qayerda bo'lgan voqea? Voqea Jizzaxda bo'lgan. Nima mashina olgan? Nexia bo'lgan. Birinchi marta 2018 yil. Shu ichkilikda u ham bir o'tirib ichganimizda. O'shanda Niva mashinasini o'g'irlagan, qamalgan. Undan keyin 2020 yilda shu avtomobilimiz imkoniyat berib qo'yib yuborib chiqarib yuborgan. O'shanda ham to'g'ri xulosa chiqara olmadim. Yana mana shu ichkilik oqibatida Nexia mashinasini yana bir marta shunaqa o'g'irlik sodir qilganim. Kutilmagan narsalar yuz berdi. Misol uchun oilamni yo'qotganimni bilib qoldim yaqa borganimdan keyin. Aslida misol uchun jinoyatga birinchi marta jinoyat qilib qamalganimdan keyin o'zimga tegishli xulosani chiqarib, hammasi joyida edi, kolonkaga borganimcha. Shu borganimdan keyin bilmadimda to'g'ri xulosa chiqara olmadimmi yoki o'shandagi vaziyatni to'g'ri baholay olmadimmi. Umuman hech narsa qolmabdi-da borsin. Oilam ajrashib ketgan, yo'q-da xullas. O'shani bilib qoldimda qamoqdaligimda, nargiz zonadaligimni bilganim yo'q-da bu narsalar. Onam menga aytmaganda. Endi baribir bolasida endi u mana misol uchun oldindan uzoqda bo'lganimdan keyin nima bo'ladi, nima qo'yadi? Yaxta men bilmasam buni ko'tara oladimi yo'qmi deb aytmaganda endi. Borganimdan keyin aytib beryapti-da. Uji menga o'sha paytda hech qanaqa hayot qizig'i qolmadi-da. Nima uchun, kim uchun yashayman? U oila barbod bo'lib ketdi. Men misol uchun sevib turmush qurganman. Endi nima bo'ladi bu yer? Xullas, usiz men ayolimda endi misol farzandim bor, bu yil 7 ga kiradi. Mana oxirgi marta 17 yil ko'rganman farzandim. O'shandan keyin hamma narsa birdaniga miyamda chalkashib. Endi nima bo'ladi, nima hech narsani menga qizig'i qolmay qoldi-da o'sha paytda. Mana hozir endi lekin sekin-sekin bilyapmanki, vaqt o'tayotgan bilan odam baribir yashash kerak ekan. Misol uchun hayot to'xtab qolmar ekan, kim bo'lsa ham, qayerda bo'lsa ham. O'sha paytda men to'g'ri baho bera olmaganman-da vaziyatga, bilmadim endi-da. Keyin shu bilan hech narsani qizig'i qolmadi-da. O'sha bilan ruhi, juda ham ruhi yomon ahvolda edim. Oldingi hayotlarimda misol uchun qamalmagan, birinchi qamalmaganimda oldingi hayotlarimda unaqa jinoyatni asar men unaqa narsa qilaman deb hech o'ylamasdim-da. Birdaniga bo'lib ketgan hammasi bir yil ichida. Mahkumning ta'kidlashicha, uning jinoyat ko'chasiga kirishiga spirtli ichimlik iste'mol qilgani sabab bo'lgan. Shu voqea ortidan uning oilasi ham buzilib ketgan. Bu gaplarni nega aytayotganimizni bilasizmi? Insonning birgina yomon odati sabab hayoti ostun-ustun bo'lib ketishiga guvoh bo'lish mumkin. Krakash bola ekanda. O'sha bilan shu kraqib yurgan paytimda bir joyga borib o'tirdik-da u bilan.
Ondan keyin u xuddi o'shanda men mehmonsib bo'lib qolganman-da. Keyin u boladan mashinangni berib turib bir joyga borib kelim deb olganman. Keyin u xayolimda endi shu bilan ko'p yurganman-da, men uni mashinasi haydab boshqa yerlarga. Keyin unaqa men yana bilaman, misol uchun jinoyatligini buni. Xayolimga kelgan yo'q-da men. Kelsam, o'zi qaytib kelganman. Xuddi bir hayot o'yiniga o'xshab ketdimi, bilmayman. Lekin rost bu safar misol uchun bu mana shu mashina jinoyat qilaman degan ayolimda yo'q narsa edi-da bu umuman. Lekin shunaqa bo'lib ketdi. Nechta bolam bor dedingiz? Bitta o'g'lim bor. 2017-yil, hozir qanaqa yurib ketgan? Endi men bilmadimmi, ko'rmaganman. Mana shular ham jalan qilib ketadi-da. Mana 5 yildan beri hech ko'rganim yo'q. Bu yerda qiynayotgan narsa shu yaqinlarim sog'inch qiynaydi xolos. Endi mana bu koloniyada ham hamma narsalar misol uchun to'g'ri, yomon, nima yaxshi, nima yomon o'rgatib bilmaganlarimizni o'rgatishadi. Endi odam birinchi o'rinda o'ziga bog'liq deb o'ylayman-da. Faqat shu vaqt yo'qotayapman. Ota-onam qarib qolayapti borgan sari. O'zimni umrim o'tib ketayapti. Mana eng jabr qilganim onamga jabr bo'lib qoldi. Bechora hech narsa ko'ra olmadi men. Mana shular hozir u dahshatli narsalarda bu birovga qanday misol uchun sizga qanday aytib berishni ham bilmayman-da buni. Hech misol uchun vaqt o'tib ketyapti. Endi qanday bo'ladi, nima bo'ladi? Hech narsa orqaga qaytmaydi-da endi. Uka bormi? Ukalarim bor. Kelib turishadimi? Yo'q, ular kelmaydi. Hech kim kelmaydi? Yo'q. Ana vaqtda hech kim kelmasa ekan, uni ko'rganim ham 2017-yil ko'rgan. Qanchalik og'ir mana jinoyatam qanaqa biror mashinasini haydab ketyapti. Yoki bo'lmasam mashinani olib borib sotmoqchi ham bo'lyapti, boshqa bo'lyapti. Ko'chada to'polon qilib yuribdi-da endi o'zicha. Lekin mana necha yil bo'ldi o'tirganingiz? O'tirganimga 18-yildan beri-da. 18-yildan beri o'tirgan ekansiz. Qanaqa ekan endi ko'chada yurgan bilan bu solishtirish qanaqa edi? O ko'cha bu ko'chadagi hayot bilan bu yerdagi hayot juda osmon bilan yercha farqi bor. Endi misol uchun jismoniy bunaqalar zo'riqishlar bo'lmasligi mumkin. Lekin bu oilani sog'inchi, sizning yolg'izligingiz bu yerda chiroyli hayot odam qadriga yetmaganliklarini biladi-da o'sha ko'chada. Bu umuman boshqa narsalarda. Xullas ko'chada u ko'chaning hayoti jannat bu. Shunchaki hamma imkoniyatlar mana misol uchun bu yerda o'tirgan bo'lsak ham eshitamiz, bilamiz-da. Shunaqa imkoniyat bo'layapti. Prezidentimiz mana bunday deb imkoniyat beryapti. Har yili yilanmas, kundan kunga ham rivojlanishlar ko'tarilib, yana imkoniyatlar ochilib, shulardan foydalanish kerak ekanda. Bu hammasi bekor narsa bu misol uchun. Deylik, men o'zimdan kelib chiqqan holda, misol uchun ichkilik, bu mana bu qadriga yetmasdan o'yin kulgu, hammasi bu vaqtincha narsalarda birinchi o'rinda odam uchun yaqinlari, oilasi, jigarlari, o'shalar bilan birga bu ham ko'rish kerak ekan, nima bo'lsa ham. Misol uchun yigit kishi, erkak kishi qancha pul topasan, nima halol mehnat qilib turib shu oilang bilan baham ko'rish kerak ekan xolos. O'shalar ekanda eng odamni misol uchun yaraydigan, eng odamga do'st bo'laydigan. U qolgan narsalar hammasi o'tkinchi narsalar, o'tib ketadigan narsalar ekan. Onangizni sog'inasizmi? Albatta sog'inaman. Eng sog'ingan onamni sog'inaman. Ukalarimni sog'inaman, dadamni sog'inaman. Bitta singlim bor. Uni ahvoli nima kechadi? U shular akam bor mana deb yura olmagan o'shalar mana meni shunday bo'lganim sababidan. Hayotingiz qaytib berilsa nima qilasiz? Bu yo'lga umuman kirish kerak emas. Bu hech qachon bunaqa qilmasdim men. Jinoyat, hech qachon jinoyat qilish kerak emas. Bu
oxiri har doim nima bo'lganda birov bir safar bilmay qoladi, kimdirdi aldab 10 so'mgina pulni topish kerak. Bu umuman bo'lmagan narsa bo'ldi. Oxir oqibatda baribir qamaladi odamda. Baribir jinoyat jazosiz qolmaydi. So'nggi pushaymon o'zingga dushman deyishadi. Ammo panjara ortida o'tirgan mahkumlarga har tomonlama o'ylab olishlariga, qo'pol qilib aytganda o'zlarini yig'ishtirib olishlariga fursat bo'ladi. Istagimiz berilgan jazodan to'g'ri xulosa qilishsin. Qayta birovning mol-mulkiga ko'z olaytirishmasin.